Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi ma'lumotlari va yangiliklari ila Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Bahodir Jalolov Kaliforniyada bo'lib o'tgan jang oqshomida amerikalik bokschi Curtis Harperga qarshi ringga ko'tarildi. Amerikalik Jalolovning kuchli zarbalaridan 3-chi va 4-chi raundlarda nokdaun va nokaut holatlariga tushib qoldi. Shu tariqa Jalolov professional boksdagi 12-chi g'alabasini qo'lga kiritdi. U g'alabalarning bariga muddatidan avval erishgan. Futbolga qaytamiz. Tuttosport Shomurodovni Torino bilan yanvar oyida bo'lishi mumkin bo'lgan transfer borasida gaplashmoqda. Qayd etilishicha, buqalar hujumchini mavsum oxirigacha ijaraga berishga tayyor. Roma bunga qarshi emas. Biroq Jalarossi kelishuvni amalga oshirishni xohlaydi va shuning uchun ular sotib olish opsiyasini majburiy holga keltirishi mumkin bo'lgan shartlar ustida ishlamoqda. Hamyurtimiz Eldor Shomurodovni Roma ijaraga bergan taqdirda ham klubga majburiyat qo'ymoqda, ya'ni uni sotib olish majburiyatini ham o'sha klubga yuklamoqda. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham biz O'zbek sportchisiga omad tilab qolamiz. Shu bilan bugungi videolarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.